Ekrandagi qadrli ko'rmanlar, yaxshimisizlar? Bugun yana diydorlashdik. Men riyosatchi do'stlar Nazgul Tursunjon. Ko'rayotganlar Şinjan Sabah madaniyat taqti chekish shirkati yangidan yo'l qo'ygan Sabah kuyi programmasi. Bugungi aziz mehmonimiz bo'lsa, mana shu o'zi kichik lekin cho'ng-cho'ng ishlarni qilayotgan, ya'ni sahnalarda o'zining chiroyli naqshlari bilan hammalarga zo'r berib kelayotgan Farhod G'ani bo'ladi. Qarshi olamiz. Salom, Sabah kuyi ekran oldidagi barcha azizlarimiz, men Farhod G'anidan hammangizga o'tliq salomlar bo'lsin. Sizga salom. Rahmat. Sabah kuyini ko'ryapsiz. Ko'ryapman, bir-biridan nodir asarlar chiqyapti. Ashta bo'lgansiz bilsin bo'lamdi. Albatta bilsin bo'ldi. Lekin bugun o'zingizmi chiqdingiz? Bu bir xo'shallik. Shunda. Shundaqmi? Endi nurg'un do'stlar balki shuni ko'rgandan keyin bo'lib sizlarga o'sha san'at sohasida shug'ullanayotgan do'stlar, bizim bir chiqsak bo'ladi degan bir arzu istakda bo'lyapti deb o'ylayman. Shuningdek Farhod bugun siz musha keldingiz. Hozirgi hissiyotingizni anglab boqaylik. Hozirgi hissiyotim nihoyatda xushal. Urg'ib turibdi-man. Qancha naqsh desanglar aytma demoqchiman. Armayman bugun. Tayyorlikdan puxta qilib keldim. Rahmat. Undaq bo'lsa, Farhod tilga olgan vaqtimizda musha Ipak yo'l sadasi programmasi ism kelib qoldi. Shu chaqda hamda birinchi qaror tug'dayman, sizni qatnashdingiz. Birinchi qaror. Abdulla akamning gruppasiga kirgandingiz. Abdulla akamning gruppasiga. Shu vaqtlardan xush bo'lgan bo'lishingiz mumkin. Xush bo'lgan vaqtlarda shu Abdulla ustozlarni ko'rsak, dir titrak ketdinglar. Qo'shilgan vaqtlar. To'g'ri, bir ko'rishishni o'zini o'ylaydigan vaqtlarmi-da. To'g'ri. Hozirmi xush bo'lamiz? Ustoz salomat bo'lsin. Rahmat. Undan bo'lsa Farhod, dastlabda shu bakrak uti qozongan naqshingiz qaysi? Masalan, do'stlar bakrak yoqib turib chiqroq olgan naqshingiz. Eng dastlab chiqqan naqshlarimdan qo'g'lashgan bor. Bu naqshim hamda inkaslamon. Bizang naqshimi, qo'g'lashgan. Ya bizang emas hamda. Qaysi naqshni bir asl tipetayli do'stlarni. Atrofingda parvona, har yigitlar o'lashgan, har yigitlar qo'llashgan. Haqqa bermeymen fursat, qo'g'lashqan. Demak, hamsa qo'g'lashqan, unga yana bir qancha naqshlarni izchil aytib kelyapsiz, anglatdimiz. Endi bugungi bu sahnamizda shu kon naqshi aytqilib bo'lmaydi. Bugun endi yangi kuylardan qaysi naqshini so'qsak bo'lar? Lekin o'zi kona burun bizning nihoyatda o't yurak san'atkorimiz o'rindab chiqqan shu vaqtda nihoyatda g'ulg'ul bo'lib ketgan. Qaysi naqshida u? Bu naqshi hozircha maxfiy sahida o'rindab turman. Ashtama? Undan so'ng hozir men lekin temisini deb turay. Temisini deb turay. Temisini demang. Demamdi. Temisini demang. Biz anglab bo'lgan keyin men deb turay temisini. Ashta qilandiq? Ha, mayli. Bo'ldi amsa. Qani, bir anglaylik.
qaynab Sazandılar qollarida tuttar ve ramab Toynaqsi etilibdi mashrab oynab Echilmagan g'unchalarni echilsin deyli Echilmagan tugunlarni yeshilsin deyli Echilmagan g'unchalarni echilsin deyli Yeshilmagan tugunlarni yeshilsin deyli Biri güher biri zafer mübarek bulsun İki xudo bir bo'lganda ayrılmaz bulsun Biri güher biri zafer mübarek bulsun İki xudo bir bo'lganda ayrılmaz bulsun İçilmagan g'unchalarni echilsin deyli Echilmagan tugunlarni yeshilsin deyli Echilmagan g'unchalarni echilsin deyli Yeshilmagan tugunlarni yeshilsin deyli Biri güher biri zafer mübarek bulsun İki xudo bir bo'lganda ayrılmaz bulsun Biri güher biri zafer mübarek bulsun İki xudo bir bo'lganda ayrılmaz bulsun Rahmat. Toy naqsi degan bu naqshini haqiqatan Mavlon Niyoz akamiz pek qizg'in, jo'shqinlik bilan sahnalarda o'ynab turib, tizlanib degandek bütün mahoratlarni ishga silib aytgan. Bu naqshi keyin o'sha to'y to'kinlardan keyin asos naqsi bo'lib qolgandi. Bugun nima uchun bu naqshni qaytadan aytishni o'ylab qoldingiz? Bu naqshini men isimni bilsam to'y to'kinlarda bor ekan tuqchu. Mavlon kamanaydi chiqib shu vaqtda usul deganni o'ynab g'olashni tashlab ravz aytib etganchu. O'zimni shunda havas qilib ketdi Mavlon kam o'sha vaqtda. Bunu kuni kelganda o'zimni bir akordlashtiruvchi. Bu shu naqshni bir qaytlab bir aytish orzuim bor deb burundilam. Shuni bir ishlab baqsam qanday bo'ladi deb o'tirib ishlab qilib qolsam xeyli qolmishib qoldi buchu. Mavlon kashin xabar bormi? Xabar bor. Menimcha bu naqshni do'stlar burundan yaxshi ko'rdi. Hozir sizning o'rlishingizni nima shunday yaxshi ko'rdi deb o'ylayman. Endi budaq sahnimizda yani yangi naqshingiz bilan chiqishingizni kutamiz. Rahmat. Naqshlar nurg'un. Bo'ldi. Oxirida yana deydiganlaringiz bormi ekan? Mushu naqsh to'g'riliqman Mavlon kamga. Rahmat Mavlon kam balkim ko'rdi buni. Ha, albatta. Mavlon kamdan salomat. Mushundaq nodir asarlarni yana to'xtamay bo'lib qolsa, imkoniyat bo'lib qolsa, yana mushundaq naqshlarni bizga ulgu qilib chiqarib turishini umid qilaman. Shu tilaklaringiz bilan birlikda sizningmi bundan keyin kasbiy hayotingizning texmo mol bo'lishini umid qilaman. Rahmat. Aqlingizga qarasangiz bo'ldi, shu Gilana Marksidagi nurg'ilgan maslahatlarni tizib qo'ydik. Bu sizcha nima ish qilgan maslahatdir? Bunda qarasam grim buyumlardek qiladi. Kendin yuz chaplaq. Teri asrash buyumlari deymiz buni. Grim degan mana ma koxon deganlar grim kirdi. Ma teri asrash degan terida suv to'liqlaydigan pakizlaydigan bundan narsalar kirdi. Endi mishada Gilananiki xilma-xil maslahatlarni ko'pchilikka tunishtirdik. Hozir men qo'limdagi so'sa pinchan shu deymiz, endi mushu yuzni suv bilan oziqlantirish birinchi halqachi yuzni pakiz azab bo'lgandan keyin suv bermasak, terimiz suvsizlanib ketsa, u ustiga qancha esil narsalarni qilsakmi, yana foydasi yo'q shonlashqa. Mushu pinchan sho'si, buniki materialimi mushu ham ashyosi import qilingan ham ashyolar bilan tayyorlangan. Shuningdek buniki o'ralmasdan tatib hammasi shunday yaxshi loyilinibdi. Shun ko'pchilikning men azroq bersanglar uyga olib ketsam bo'ladi. Cho'qimish Gilana shirkati sizga birini sovg'a qildi. Asha qilamiz-a, mana Lobaninglar hammasi bormishadi. Rahmat. Bundan bo'lsa, qadrli do'stlar, bu san programmamizda biz mana Farhod bilan birlikda nayta chiroyli naqshlarni qaytadan eslab o'tdik. Atki programmamiz texmi nadir. At ko'rishaylik. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.